Assalomu alaykum kanalimizning ashaddiy obunachilari. Qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari mana shunday toza arashan, tozasidan boqaman deganlarga zo'rdan yetib. Xudo xohlasa bugun biz Namangan viloyati, Namangan tumani arzonchilar va optimchilar qishlog'ida o'zimizni qo'y fermadamiz. Xudo xohlasa layklarni bosib, kommentariyaga chiroyli fikrlar qoldirib tursalar, xudo xohlasa qo'ylarni zo'rlar chiqar. Birinchi partiyamizga arashanni mana tozasi, oq yuzidan mana jonivor. Oq yuz mana. Mana yerda hozir haligi munchoqlari ham bor. Jonivor. Jonivor. Uni qaranglar. 8 oylik qo'zi hali. Bo'yniga 80 xotirjam plyus. Mana dumba vazirlari ham o'ta zo'r mana. Jonivor. Hamma yo'q o'tilagan. Mana. Mana jonivor 85 ham xotirjam chiqib qolsa kerak. O'lchamaganmiz u. 80 plyusga olaveringlar, 85 ham chiqib qolsa kerak. Uzunligi ham mana o'ta uzun. Liniyasi shirokiy liniyadan, tozasidan mana. Shirokiyni tozasidan yetib kelgan. Dumbalari. Hamma yo'g'i junjunda jonivorda. Zotga juda yaxshi tavsiya qiladigan joyi. Mana. Narxini Toshkentgacha dastavkalari bilan narxi $800, $700 yo'q mana. $600 bo'lsa dastavkalar ichida. Mana jonivor. Kupon qilsalaring o'tib beramiz. $600 kami ham bor. Arashanni tozasidan boqaman deganlarga jo'natib ko'ramiz. Bunga mana shu bir dona qo'chqorimiz bor edi, xudo xohlasa mana. $600 ga Samarqandgacha dastavkalar bor mana. Mana jonivor. Mana oyoqlari ham tikka. Zo'r mana mashalloh deb kommentariyaga yozib ko'rasiz, xudo xohlasa. Tozasim junidan mana bitni variantidan kelgan. Laykni bosib, chiroyli fikrlar qoldirib tursalar, xudo xohlasa mana telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Layk va podpiska, kommentariya yozish esdan chiqmasin. Sog' va salomat bo'linglar.